Salom azizlar, bu darsda sizlar bilan qisqa qilib Node.js qanaqa ishlashini kodda ko'rsatmoqchiman, lekin xavotir olmanglar, chunki Node.js ni hali install qilganingizlar yo'q, ya'ni Node.js hali tizimingizda o'rnatilmagan, shunchaki sizlarga applicationimiz qanaqa ishlashini ko'rsatib ketmoqchiman. Demak, birinchi navbatda ID tanlashimiz kerak, buni pastdagi bo'limlardan ko'rishingiz mumkin albatta. Faqat hozircha men qisqagina qilib Notepad ochaman. Ya'ni sizlarda ham bor bu Notepadlar, menda bu mousepad bo'ladi. Ani shu bloknot deb tushunsanglar bo'ladi. Bizning bloknotimiz bor. Mana ko'rganingizdek, bloknotda kod yozib ko'rishga harakat qilaman sizlarga. Keldim shu yerda. Nima deyishim mumkin? Buni birinchi navbatda save qilishimiz kerak JavaScript faylida. JavaScript faylini save qilaman index.js dedim va buni desktopda chiga qildim. Windowsda ham xuddi shunaqa narsalarni bajarasizlar. Oxirida formatini js deb tugatasizlar. Ya'ni JavaScriptda formati frontenddan kelayotganingizlar uchun ko'p tushuntirib o'tirishim shart emas deb hisoblayman, shunchaki oxirida JavaScript formatini qoldirsanglar bo'lgan. Undan keyin yozishingiz mumkin console log va buni ichida salom node.js deb shuni yopgandan keyin shunaqa holatda ishlatishimiz mumkin. Ko'rganingizdek, masalan node.js dedim va buni ishlatish uchun nima qilaman? Buni ishlatish uchun terminalni ochaman, lekin sizlar aytganimda e'tibor qilmanglar hozircha. Men shunchaki node.js ni ishlatib ko'rsatib bermoqchiman. Birinchi navbatda bu qayerda bo'lsa bu faylimiz o'shanga kirib olishimiz kerak. Ana undagi node.js deb enter tugmasini bosaman va ko'rsatib beraman albatta, chunki men buni save qilmadim. Save qilish uchun faylga borib, shu yerdan save yoki control c ni bosishimiz mumkin edi. Ishlataman va ko'rganingizdek salom node.js deb ishlatib berdi. Bundan ko'paytirishimiz mumkin xohlaganimizcha. Xohlasanglar shunisini uzun qilaylik. Qani qachon ishlar ekan shu? Qaranglar, juda ko'p bosib tashayapman hozir. Ya'ni 2 soniya vaqt olsin ichmasa, ya'ni 1 soniya 0.1 millisoniya bo'lsa ham vaqt olsin, shuni oxirida ishlaganini ko'ringlar demoqchiman. Node.js qanaqa ishlashini tushuntirish maqsadida. Clear. Albatta, bularni hozir setup bilan qilishimiz mumkin edi, lekin frontenddan kelayotganlar yoki kelmayotganlar bo'lishi mumkin, JavaScriptni o'rganmaganlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun qisqa qilib tushuntirmoqchiman. Bu yerda hech qanaqa dars o'tganim yo'q. Kelib ishlatib ko'raman. Va na shuncha harakatimiz bekorga ketdi. Shuni birinchi ishlatdi baribir. Sababi bu yerda hech qanaqa kutish amali bo'lmadi. Salgina ko'proq bo'lganida balki bundan keyin ishlagan bo'lardi, lekin kelasi darslarimizda sizlar bilan set timeoutda chiqarishga harakat qilamiz. Hozircha faqatgina shuni Node.js da ishlatganimizda tushunsanglar bo'lgani. Ishlatdik. Xato berdi albatta, chunki biz boshqaroqimizni yopmadik. Kelib ishlatib ko'raman, ko'rganingizdek salom Node.js ishlatdik. Demak, kelasi bo'limda uchrashguncha xayr.